Ijodkorlarda uchinchi ko'z ham bor degan iborani hech eshitganmisiz? Britaniyalik kreativ fotosuratchi Rich Makor bu so'zning haqiqat ekanligini yana bir bor isbotladi. Yevropa poytaxtlari bo'ylab sayohat qilar ekan, u butun dunyoga mashhur haykallar va binolarni suratga oladi va kadrga kulgili trafaretlarni qo'shadi. Shu tariqa, bir soniya ichida Parijdagi Triumfal Arka Lego odamchaga, Kopengagendagi Su Parisi esa selfi tayoqcha ushlagan zamonaviy qizga aylanadi. O'zining kreativ fotosuratlari bilan Makor kuchukcha Paperboy akkaunti orqali Instagram ijtimoiy tarmog'ida o'rtoqlashadi. Big Benning qo'l soati bog'ichi ko'rinishidagi trafaret bilan tushirilgan surati Richning sahifasiga bir necha kun ichida mashhurlik olib keldi. Bu quvnoq fotosurat qog'ozli London nomli fotosessiya boshlanishiga sabab bo'ldi va internet tarmog'ida ko'plab muxlislarga ega bo'ldi. Qoyil qolmay, iloji yo'q.